Assalomu alaykum do'stlar. Kimga shunaqa aravalar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa 24 soat ishlaymiz. Penomo'loy toshiydigan 6 ta, 6 ta, 12 ta, 12 ta olaveradi. Aravalarimiz. Kimga bunaqa pengeneratorlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa, pengeneratorlarimizdan bor. 100 talik kapron balondan tayinlangan. Bu yerda rastrobochkalarimizdan bor. Ontiradigan bochkalarimizdan bor. Mana rastrobochka so'raganlar, rastrobochkalarimiz, ontiradigan bochka so'raganlar, ontiradigan bochkalarimiz turidan qilib qo'yilgan, zina zina qilib qo'yilgan. Odam chiqib kuyishga qulay qilib qolib, shuni ontiraverasiz. Bu yerda zaxiralarimiz bor. Bu yerda so'ngisi esinglar, so'ngisilar. Mana bu yerda pengeneratorlarimizdan bor, turidan qilib qo'yganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin. 100 talik kapron balondan. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsizlar. Gazabuloy so'raysizmi, penobuloy so'raysizmi, hammasidan bor. Bu yerda kaluz qolib so'raganlar, kaluz qoliplarımizdan bor. Kaluz qoliplarımizdan avtomat reska so'raganlar, avtomat dinlarimizdan qilib beramiz, avtomat reskalar. Bu yerda qolip desanglar qoliplar. Bu bakoylari. Mana 8 ga 4 8 ga 4 siynasi qolipimizda gazabuloy. Ko'rishingiz mumkin. Mana. Mana. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa 24 soat ishlaymiz. Bu zaxiralarimizdan bor. Ko'rishingiz mumkin. Qolipda muammolar yo'q. Bu yerda mishalka so'rasanglar, mishalkalarimizdan bor. Tayyor. Avtomat dillanki. Mishalkalar qilib qo'yilgan. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa 24 soat ishlaymiz.